Nega ko'tarilmayapti ekan bu? Bu yerda odam qolib ketdi. Aloqaga chiqinglar. Hoy, hoy! Kimdir bormi? Qo'y, 911ni chaqir. Endi nima qilamiz? Lift aloqa ishlamayapti. Menda ham. Endi nima qilamiz? Bu to'rtinchi qavat. Birdan tushib ketsa-chi? Rostdanmi? Menga nafas yetishmayapti. Voy. Bu qilsangchi. Bitta senmi nafas olayotgan, men ham nafas olyapman. Havoni ekonom qilsangchi. Hammasi senidek bo'ldi. Sochimni qo'yib yubor. Kechgina zinadan chiqmoqchi edim. Teginma jin o'rgur manjalaqi. Qutqaringlar, iltimos. Erta o'lishni xohlamayman. Ha? Tugmachani bosmanman-u.